Anu bor-ku, uni anu qilsang kayfiyating 100 bo'lib yuradi kun bo'yi. Xursand bo'lib yuradi. Ha, kayfiyatga demaysanmi, oshna? Hozir. Tushundi oxiri. Tushuntira bilish kerakda. Обед da qanaqa ketar ekan? Bitta zo'r ketadi, bitta. Mana, mana, mana kayfiyatinglarga qarab katta katta qilib kesib keldim. Kolbasa. Sen cho'qindimisan? Nimaga? A biz kolbasa demayapmiz. Biz anuni aytyapmiz. Juz juz bor-ku. Juz juz. Ha, juz juz. Ha, yuz yuz. Ha, Yes qilamiz, yes qilamiz. Unga нагло aytish kerak. Нагло aytmasang tushunmayapti тупой. Tayyormisan? Sen bilan hammasiga. Oho. Jondodar akam, oh dilli jondodar akam. Mana, mana заказ inglar. Choy olib keldingmi? Ichida, ichida. Ha, basharang ko'rsin, aroq olib kelibdi. Til. Qayerga ketdi ular? E, mana topdim. Ya otangga rahmat. Ani тупой tushunmaydi. Ya. Juz juz deyapman. Ichsang kayfiyating 100 bo'ladi desam ham tushunmaydi ya тупой. Oh, buni 7 xil ta'mi bor. Menga mana shu nokligi yoqadi. Menga mana bunisi yoqadi, mango marakuya. E, men bir narsaga hayron qolyapman. Shu kayfiyatga kolbasani nima aloqasi bor? O'sha qatiqda nima aloqasi bor?